Nima, ertalab kelgan model скидка dagi tugab ketdi. Hazillashmayapsizlarmi, o'rtoqlar? Ustimga kiyib olgandim, o'zi ertalab keldi, hali video olishga ulgurmasindan ranglari уже tugab ketibdi. 195 mingga скидка qilib yubordim. 250-300 ming sotilayotgan aynan shu двойка larimizni materiallarini ham ko'rsanglar bo'ladi. O'zi rosa moda bo'ldiyu, belida ham belbog'lari bor, xohlovchilar uchun. Man belbog'siz kiyib olgandim, ko'rsanglar bo'ladi. Килотный modelini kiydim, buni yubkali modeldan ham olib kirib qo'yganman. Bu yoqda hozir qorasi, синий rangi, серый rangi, xullas, ular tugab ketgan, lekin har xildan olib kirib qo'yganmiz. Kelinglar, sizlarga bor ranglarni bitta ko'rsatib yuboramanda, ertaga yana повтор olib kirib beraman. Hozir 195 ming so'mga mana shunaqa modellarimizni qo'yib yubordik. Qaranglar, bu yubkali modeli. O'zim ahmoqmanda, ertalab сразу reklama olmaymanmi? Qaranglar, mana modellarimizni oldilarini qaranglar, shunaqa необычный yubkali ranglarni ko'rsatib o'tyapman sizlarga. Yana qora, серый, har xil ranglar yana kiradi ertagacha. Ungacha bemalol o'zinglarga yoqqanini tanlab olsanglar bo'ladi. Bu yerda ham har xil модный lari bor, бордовый si bor, темный синий si bor, темный синий, har xil ranglari bor, бежевый si bor, oqi bor. Qizlar, qaranglar, mana bunaqa бежевый, bunaqa yubkali оранжевый, вообще ranglari har xillari borda, qizlar. Oppog'i ham bor. Mana buni qaranglar, 195 ming so'mga скидка qilib tushirib yuborganmiz, ko'rsanglar bo'ladi. Ko'k ranglari, mana bunaqa modellardan ham olib kirib qo'yganmiz. Xohlasanglar, 12 ta viloyatga доставка ham qilib beramiz. Xohlasanglar, kelib kiyib ko'rib olib ketsanglar ham bo'ladi. Qaranglar, ustimda qanaqa asal turibdi. Mana bu rangi ham manga yarashganmi, kommentariyada yozib qoldiringlar.